Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizning markazida Gaydar maktab hamza yaqin yerda joylashgan 3 qavatli 180 kvadrat metrli hovli joy bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Lokatsiyasini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu yonimiz yine котельный, hurmatli tomoshalar. Yaqinlashamiz. Yine bu yerimiz котельный, hurmatli tomoshalar, bu yon tarafimiz. Yon tarafimiz esa, hurmatli tomoshalar, детский больница. Yo'llar ham полный asfalt bo'lgan. Места sini ham gap bo'lishi mumkin emas. Ham центральный kanalizatsiyasiga ega. Bu yoqda bog'cha, maktablar ham bor. Hamza maktab, Gaydar maktab, hurmatli tomoshalar, shahrimiz zo'r места sini. Bundan to'g'ri chiqsangizlar, Ziyod magazina chiqadigan yo'limiz, областной arxiv. Shundan chapga ketsangizlar, dehqon bozoriga ketiladi, azizlar. Urologiya dehqon bozoriga ketiladi. Места sini gap bo'lishi mumkin emas. Ham ekranda mulkiyasini nomerini qo'yamiz. Прямой o'zlari bilan chiqib gaplashib olaverasizlar, azizlar. Qani, ketdik esa hovlimiz bilan tanishib o'tamiz. Azizlarning hovlimizga ham yetib keldik. Shahrimizning eng чёткий места larini birida. Места sini umuman gap yo'q, lokatsiyasini. Shahrimizning markazi, ya'ni hozir ko'rsatgan yerimiz shundan giriladi. 100 metr, 150 metr girgandan keyin 3 tane joy, ya'ni fasadlari oppoq строительный li. Bu ikkisi sotilgan, birisi qoldi. Bu joyimiz, hurmatli tomoshalar, yakka o'zi solingan. Bu ikkisi отдельный solingan, bu отдельный yakka o'zi, devorlari отдельный. Fasadlar ham, ya'ni ko'rib turganingizdek, строительный lar qilingan. Sokollari, ya'ni мрамор bo'lgan, darvozalar ham ajoyib zamonaviy darvozalardan qo'yilgan. Ham центральный kanalizatsiyasiga ega, hurmatli tomoshalar. Torttirib o'tirmaysizlar. Aldalaringizda eshiklar bo'lgan, ya'ni mashina qo'yadigan места lari bor. Keng aldilari. Места si zo'r. Bundan to'g'ri chiqsangizlar, областной arxivga chiqadigan yo'limiz, hurmatli tomoshalar, Ziyod magazin avvalgi. Shu yerda Gaydar maktab, Hamza maktab, bog'cha, hech nimadan muammo yo'q. Magazinlardan, hurmatli tomoshalar, bozorlardan, dehqon bozor ham 5-10 metrda boriladi yaqingina. Bismillahir rohmanir rohim deb boshlaymiz, azizlar. Hamma joyi sifatli vajdan ishlatilgan 180 kvadrat metrda joylashgan xonadonimiz. Aldilarida burchakkalar bo'lgan, ko'rib turganingizdek chiroyli. Sokollari, berlari ham мрамор lar bo'lgan. Bu yerdagi, hurmatli tomoshalar, yomg'ir yog'ganda ketadigan yeri suv, hurmatli tomoshalar, kanalizatsiyasi. Fasadlarining berlari ham строитель lar bo'lgan, balkon ham ega, balasinalar o'rnatilgan, панорамный aynalar ham o'rnatganlar. Garaj ham, hurmatli tomoshalar, baland. 220, 230 lava balandligi. Ham, hurmatli tomoshalar, podvali birinchi etaj полный pishgan karishdan kolonnalar bilan, regellar bilan chiqqan. Ikkinchi etaj esa eng balanti xom pishgan aralash ekan. Alifallar ham qilingan, hurmatli tomoshalar. Bu yerda chiroyli qilib, hurmatli tomoshalar, прихожий zona ham qilib qo'ydilar. Girgan yerini aynalar bilan qoplab, ichani ko'rinmaydigan qilatib qo'ydilar, hurmatli tomoshalar. Bu yerni лестница miz ham quyma, kafellar ham qilingan. Doimiydan kafellardan perlalar ham o'rnatilgan. Лестница ni teglari ham полный ishlov qilganlar, ko'rib turganingizdek мрамор hamma yeri, gaz, свет, suv счётчик lari qo'yilgan. Shaharning markazi, Gaydar maktab, Hamza maktabi yaqin. Hurmatli tomoshalar, места sina gap bo'lishi mumkin emas. Ham ekranda mulkiyasini nomerini qo'yamiz, o'zlari bilan savdolashib kelib olaverasizlar, azizlar. Garajimdan boshlaymiz. Bu yerda ham ishlari ajoyib sifatli ishlar. Утеплить qilingan, hurmatli tomoshalar. Bu yerimizning, hurmatli tomoshalar, узина si 14 metrlar bor. 3,5 14 metrlar. Подушка, fundamentlar ham baland ekan. Fundamentlari beracha, подушка si bor, hurmatli tomoshalar. Oyoq teglari стяжка bo'lgan. Водопровод lar gap turibdi. Arqayin 2-3 mashinani sig'dirasiz, hurmatli tomoshalar. 2 mashina sig'dirsangizlar, arqayin turadi, hurmatli tomoshalar. 3 mashina sig'diraman desangizlar, sal qisqaroq bo'lib turishi mumkin. Bu yerda yana тёплый пол kollektorlari, zamonaviy двухконтурный настенный отопление ham qo'yilgan. Devorlar полный шпаклёвка dan chiqib turibdi. Bu yoni, hurmatli tomoshalar, yana dalonni tegi. Bu yer ham bir 14 metrlar bor, 3,5 14 metr. Elektromontajlar ham bo'lgan, yaxshi simdan o'tirilgan. Включатель rozetkalar ham yaxshisidan qo'yganlar. Kanalizatsiya montajlari ham yana bo'lib turibdi. Suv bu yerda nasos ham o'rnatganlar, suv счётчик lar ham bor. Hamma удобство si bor. Gaz, свет, suvlar ham muammosi yo'q. Kanalizatsiya центральный. Tayyor xonadon 180 kvadrat metr, azizlar. Bu yerda отопление sistemasini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu yerda joylashgan, hurmatli tomoshalar, тёплый пол kollektorlari birinchi etajga yetgan. Hurmatli tomoshalar, birinchi etajda ham тёплый пол, ham, hurmatli tomoshalar, registrlar ham bor, дополнительный. Xalonni ochiq qo'yib qizdiraverasizlar xonadonni. Ya'ni двухконтурный котёл lar, reduktorlar, nasoslar sirkulyatsiya uchun bu yerda stabilizatorlar ham qo'yilgan. Bu yonimizda esa orqasidan bir ozgina bir haddi bor, hurmatli tomoshachilar. Bu yana hojatxona, bu yerni zo'tib beradi, hurmatli tomoshachilar. Центральный kanalizatsiya ulangan bu yer. Rasmiy tualet bo'ladi, hurmatli tomoshachilar, tualetlar o'rnatiladi. Unitazlar, bu yerda yana gaz счётчик lari qo'yilgan. Gaz точка lari gap turibdi, azizlar. Bu yerdan ham zo'tib beradi полный. Kamisi chudiklari bo'lsa, hammasini zo'tib taxlab beradi. Dokumentidan ham muammosi yo'q. Ham ташкентский uslubda solingan. Ana endi ich qismini ko'rsatib o'tsak, azizlar. Ajoyib место da joylashgan. Ekranda mulk egasining nomerini qo'yamiz, прямой o'zlarini chiqib so'zlashib olaverasizlar, azizlar. Bizning kanaldan kelganlaringizni aytsangizlar, kelishib beriladi. Narxi 110 ming dollar aytib turibdilar. Ustida kelishiladigan. Ichan qismi ko'rinmaydi ekan, azizlar, ko'rib turgansiz deshondan qaraganda. Bismillahirrohmanirrohim deb kiramiz yana. Bu yer прихожий zonasi, azizlar. Bu yerda chiroyli qilib прихожка larni yasatib qo'ysangizlar bo'ladi. Devorlardagi обои lar ham ajoyib мощный xillaridan. Eshiklar ham zo'ridan qo'yganlar, ya'ni yarma eshiklardan koronali eshiklar ham o'rnatilgan. Lyustralar необычный xillari, ya'ni o'ng tarafimizda bu yerda раковина lar qo'yilgan, oltin цвет ramkalar ham tashalgan, dekorativ panellar ham o'rnatilgan, ya'ni chiroyli qilib o'zgacha dizaynlardan ishlab berganlar. Aynalar chaqasib qo'yibdilar, azizlar. Ana endi dalamizga kiradigan bo'lsak, bu yerda тёплый пол ham bor. Hurmatli tomoshachilar. Oyoq kiyimlari тёплый пол. Bu yerimiz ham тёплый пол, ham дополнительный registrlar ham bor. Azizlar. Bu yerni размер ini aytadigan bo'lsak, bir uzunasi bir 6 metrlar bor, eni 3,5 metr. Tezda turadigan yerlarni dekorativ panellar bilan qo'yib, yana chiroyli qilib ishlov qilganlar, azizlar. Ustalarning ishlarida gap bo'lishi mumkin emas. Devorlarning, hurmatli, однотонный fon qilganlar, chetlarini, ramkalarning ichlari обой qilganlar. Elektrikalar, ya'ni, hurmatli tomoshachilar, avtomatlar o'rnatilgan. Har xona uchun отдельный, hurmatli tomoshachilar. Konditsionerlar uchun отдельный tortilgan to'qlar, hurmatli tomoshachilar. Санузел отдельный, oshxona отдельный, hamma отдельный евро stilda montaj bo'lgan. Дымоход joylari bor. Ramkalar qilingan. Ramkalar ichida mening oltin цвет полоса lar ham tashalgan. Мощный обой lar hamma yerda, hurmatli tomoshachilar. Oyoq tagida laminatlar ham, hurmatli tomoshachilar, российский laminatlardan yayilgan. Ham тёплый пол bo'lgan. Gilamlar to'shalgan. 180 kvadrat metrli. Podvoli, birinchi etaji pishgan karishdan, azizlar, 100%. Kolonnalar bilan, regellar bilan chiqqan. Chiroyli qilib mustahkam etib qurganlar. Bu yerimiz zal qismi, yorma eshiklar, oynali, ajoyib жемчуг цвет lar urilgan ekan. Eshiklarimiz ham. Bu yerimiz zalimiz 3,5 7 размер da tushgan. Gilamlar to'shalgan, тёплый пол, laminatlar ham российский laminatlar yayilgan. Обой lar ham ajoyib обой lardan ishlatganlar. Ramkaning ichi обой, tevaraklari полный однотонный fon qilganlar, аккуратный qilib. Pardalar ham osilgan, панорамный aynalar, azizlar. Ya'ni registrlarni ham ko'rsatib o'tamiz, hurmatli tomoshachilar. Bu yerda registrlarining панорамный aynalar, место si zo'r, ellaridan qurilishlar bo'lib turibdi, hurmatli tomoshachilar. Hozir ikkinchi etajini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda ham dekorativ panellar, hurmatli tomoshachilar, chiroyli qilib zo'tib qo'yibdilar. Lyustralar osilgan. Потолок larimiz o'rtalarida qora матовый цвет lardan foydalanganlar. Galogenlar ham bor. Chiroyli galogenlardan o'rnatganlar. Ajoyib joy ekan. Shaharning markazida. Shaharning markazidan qarab yurgan vatandoshlarimiz uchun eng ajoyib чёткий variant. Лестница miz quyma, azizlar. Ustida tomosha yog'ochlar bilan ishlov qilib qo'yibdilar. Chiroyli qilib. Bu yerda yana oynalar ham bor. Лестница ning tagida menda juda qo'yish uchun место lar ham bor, azizlar. Bu yerdan ham bir ixchamli foydalanaman desangizlar, bu yerdan shkafcha yasasangiz bo'ladi. Hamma mayda chuyda vajlaringiz sig'adi. Betondan, hurmatli tomoshachilar, quyma. Санузел ni ko'rsatib o'tamiz, azizlar. Санузел imiz ham 100% tayyor holda. Eshiklar ham mustahkam, sifatli, zamonaviy xillardan o'rnatilgan. Oyoq tillari kafel, bu yerda vanna, unitaz, раковина lar qo'yilgan. Devorlar ham kafel. Hurmatli tomoshachilar, bu yerda yana eshiklari bor, дымоход joylari, потолок lar plastik, galogenlar bor, Royal firmaning aristonlari yana, hurmatli tomoshachilar, ajoyib katta aristondan qo'yilgan. Bu yerda kir mashina точка lari. Hamma удобство si bor. Hurmatli tomoshachilar, elektromontajlar ham zo'r etib o'tirilgan. Tomoshabinlar, har xona uchun отдельный. Bu yerimiz oshxonamiz. Oshxona ham, azizlar, кухонный mebellar o'rnatib beriladi ekan. Bir 10-15 millionlik кухонный o'rnatib beriladi. Chiroyli xilisidan, zamonaviy tipda zo'tilgan chiroyli xillaridan. Kelasizlar, xohlasangizlar, o'zlaringiz ko'rib zakaz berishlaringiz mumkin. Кухонный mebelni bir 15 millionliklarni zo'ttirib beradilar. Bu yerda gaz точка kelgan, hurmatli tomoshalar. Bu yoqda suv so'qsi uchun точка lar, kanalizatsiya точка lar, fartuklar qilingan, мощный обои lar ishlatilgan devorlari. Lyustralar ajoyib zamonaviy, необычный xillardan asilgan. Bu yerda вытяжка uchun дымоход joylar ham bor, hurmatli tomoshalar. O'shani chiqarib beraverasizlar. Bu yerda aynalar plastik ramlaridan, подоконник lari bor, jalyuzlar osilgan, azizlar. Bu yerimiz 3 3,5 razmerlarda. Xonadonimiz, hurmatli tomoshachilar, mustahkam etib qurganlar, ташкентский uslubda. Bu yerimiz azizlar, bunina 3 3,20, bunina 3,5 razmerda tushgan. Bu yer ham обои lar qilingan, аккуратный обои lardan foydalanganlar, pardalar osilgan, aynalar akfa plastik ramlaridan. Потолок larimiz натяжной bo'lgan, matviy oq цвет lardan foydalanibdilar. Lyustralar osilgan, azizlar. Ana endi navbat ikkinchi qavatga chiqib ko'rsatib chiqsak, hamma yerda gilamlar to'shalgan. Registrlar dalonda ikki yerda bor, ko'rib turgansiz. Chiroyli qilib zo'tib qo'yibdilar meni. Lyustralar bor bu yerdan ham. Лестница miz quyma, hurmatli tomoshachilar. Birinchi etaj podvoli, ikkinchi etaji, hurmatli tomoshachilar, bu yerlar pishgan kartoshka. Eng tepasi, hurmatli tomoshachilar, xom pishgan aralash. Bu yerda kichkina bir площадка si bor. Bu yoqda chapimizda ikki xona, o'ngda ikki xona. Bu yerda bir санузел. Birinchi yerdan tanishtirib boraveramiz bu yerdan mening. Bu yerda ham chiroyli qilib aynalarni qo'yibdilar. Светильник lar ham bor. Zal qismimiz bu yerimiz 3,5 7 razmerda tushgan. Devorlarning ramkalanishi обой, ajoyib блеск li обой ekan. Ramkalarning o'rtasida oltin цвет полоса lar ham tashlangan. Devraklari однотонный fonda, аккуратный ishlab qo'yganlar hamma yerni. Oyoq tiylar narsa, azizlar, laminatlarni Rossiyadan yayganlar. Galogenlar o'rnatilgan, lyustralar osilgan. Har bir xonada, hurmatli tomoshabinlar, televizor uchun места lar ham tashlab ketganlar. Ajoyib qilib zamonaviy qilib qo'yibdilar. Pardalar ham osilgan. Azizlar, pardalarida qurilishlar bo'lib turibdi. Места si zo'r. Места sini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu yoqda Hamza maktab yo'li, azizlar. Shu yo'ldan kirib kelasizlar, shu joyimiz. Joyimizni o'zi ham yakka o'zi solingan. Центральный kanalizatsiyasi ham ega. Центральный kanalizatsiyasi ham bor, azizlar. Tayyor xonadon, kirib только yashash kerak, azizlar. Kiyim-kechak, mebel, бытовой texnikalaringizni kelib yashayverasizlar. Bu yonimizda yana bir xonasi, bu yerni спальный qilsangiz ham bo'ladi, kichkina zal qilsangizlar ham bo'ladi. 3,5 nina, hurmatli tomoshachilar, 5,5 razmerda. Devorlar аккуратный qilib евростиль da fon qilib qo'yibdilar. Ramkalar ham qilingan, lyustralar osilgan, galogenlar ham bor. Дымоход joylari bor, har bir xonada bor дымоход joylar. Bu yoqda balkondan ega, hurmatli tomoshachilar, balkondan yozda chiqib dam olib o'tirmoq kerak. Oyoq tiylar kafel bo'lgan, балясина lar o'rnatilgan. Bu yerda alifallar ham qilganlar. Chiroyli qilib galogenlar o'rnatib qo'yibdilar. Hurmatli obunachilar, lokatsiyasini eslatib o'tadigan bo'lsak, shahrimizni, Urganch shahrimizni markazida Hamza maktabiga yaqin yerda joylashgan 180 kvadrat metrli hovli joy. Bu yerni душевой qilibdilar. Oyoq tiylari полный kafel, devorlar ham kafel, потолок lar plastik, galogenlar bor. Раковина si, unitazi, hurmatli o'rnatilgan. Смеситель lar ham zo'ridan qo'yganlar, oltin цвет larni. Дымоход joylari bor. Koronali ishlari o'rnatilgan eshiklarni. Bu yoqda bir спальный miz, azizlar. Birimiz kattaroq tushgan xonalar, 3,5 razmerda. Обои lar qilingan, дымоход joylari bor, lyustralar osilgan, pardalar ham аккуратный variantlardan osganlar. Registrlar ham bor, tomoshalar. Bu yerda mening спальный si ham тёплый пол, ham registr, azizlar. Registrlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Aynalar формально, подоконник lar, pardalar osilgan. Hurmatli tomoshabinlar, bu yerda теплый пол kollektorlari hali endi ilib ochib qo'yaverasizlar, hurmatli obunachilar. Ham laminatdan ham yaxshisidan yayganlar. Oralari ochilib qolgan laminat emas. Hurmatli obunachilar va azizlar, hovli joyimiz joylashganini eslatib o'tadigan bo'lsak, Urganch shahrimizda Hamza Gaydar maktabi yaqin yerda joylashgan, 3 qavatli desak ham bo'ladi, azizlar. 180 kvadrat metrli tayyor под ключ xonadon bilan tanishib o'tdik. Narxi 110 ming dollar aytilib turibdi. Ekranda mulkiyasini nomerini qo'yamiz. O'zlarini chiqib, gaplashib, savdolashib olaverasizlar. Hamma sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.